assalomu alaykum, mening yurtim telekanalining hamda omonamon ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari, hurmatli teletomoshabinlarimiz, mehribon, sadoqatli hamyurtlarimiz, bormisiz, omonmisiz, uydagilar yaxshimi, yaxshi dam oldingizmi, farzandlar, nabiralar, qarindosh urug'lar, aka-ukalar, opa-singillar hamma yaxshimi, choyxonachi, erkaklar choyxona yaxshi bo'lyaptimi, kecha choyxonaga bordingizmi? Menimcha borgan bo'lsangiz kerak, chunki erkaklar har doim choyxonaga boradi, mazza qilib dam olishadi, osh yeyishadi, boringizga shukr, tan joningiz sog' bo'lsin, har doim umringiz uzoq bo'lsin, har doim shunaqa ko'rkam, tarbiyali, madaniyatli, xushmuomala bo'lib yurishingiz tilab qolamiz. Sizdek mana shunday o'zbegim o'g'lonlari borligidan juda ham xursandmiz. Tugadimi? Tugadimi? Salomingiz. O'z bir safar ko'proq gapiryapman. Maylimi, oxirgacha yetkazib qo'ysam. Ko'p gapiryapman. Hali bormi davom? Hali ham bor. Ayta qol. Maylimi, so'rashing, hazillashdim, so'rashing marhamat. Assalomu alaykum. Bag'ri kengligi, samimiyati cheksiz bo'lgan, mehru muhabbati qalbida limmolim bo'lgan aziz muxlislarimiz, barchangizni boringizga shukr deymiz. Aziz opa-singil, siz o'zingiz omonmisiz? Erta tongdan erta turib, uy yumushlarini bajarib, oila a'zolariga mehru muhabbatini ulashib, dasturxonlarni hozirlab, qolgan yumushlarni ham bajarib, ko'ngilni xotirjam qilib, endi bir televizor ko'ray deb omon-omonni ko'rishga chog'langan aziz ayollarimizga ham yana bir bora assalomu alaykum deyman. Endi meni ham to'xtatib ko'ringchi. Bo'l, gapira qoling. Erkaklar haqida ozgina ko'proq gapirib yubordim. Alamingiz chiqdi. Albatta. Bilindi-ya, alamingiz chiqqani. Opa-singillarimiz tomondaman men. Ha, yaxshi. Opa-singillarimiz ham, yigitlarimiz ham bizni muxlislarimizdan. Ha, aytgancha Bostxon, yomg'ir yoqqan kuni suvga tushgan mushukday bo'lib, yomg'irga cho'milib, ko'milib qolgandingiz. Eson-omon uyingizga yetib oldingiz. Yetib oldim. So'rashga xijolat bo'ldim. Kelin bolani oldilarida endi tag'in noto'g'ri o'ylamasinlar degan ma'noda. Telefon qilavermabsiz. O'rganib qoldi kelin bola. Biri bu tomondan bir hamkasbim qiladi, biri bu tomondan bir safar telefon qilishadi. Albatta, hamkasblar qo'ng'iroq qilishadi. Keliningiz o'rganib qolgan. Hammasi joyida. Bemalol telefon qilib, bahona qilmasdan xabar olib turing shunaqa. Oqibatlimisiz o'zi? Albatta, shuning uchun qo'ng'iroq qilib, sizni hol ahvolingizni so'rashga urindim, talpindim. O'zbekni bir ajoyib gapi bor. Oqibatimizga ko'z tegmasin deyishadi. Mana shunday oqibatli yurtdoshlarimiz borligidan faxrlanamiz, xursand bo'lamiz. Oqibatimizga albatta ko'z tegmasin. Yaqinlar, do'stlar, birodarlar, oila a'zolar, qarindosh urug'larning oqibatiga ko'z tegmasin va didor tez-tez bo'laversin. Va bugun dasturimizga oqibatli ijodkorlarimiz ham kelishadi. Ha, albatta. Salom va tabriklarni o'qishdan oldin mana shu insonlarni keling tanishtirib o'tamiz. Bugun kimlar keladi? Umidaxon, kimlarni taklif qilgansiz? Bugun elimiz ardog'idagi ijodkorlardan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, dublyaj aktyori Behzod Muhammad Karimovni taklif etganman. Ular bilan juda ham samimiy, o'sha oqibatlarga to'la bo'lgan bir chiroyli suhbatni ko'rishingiz mumkin albatta. Bundan tashqari elimizni xizmatida bo'lgan, go'zal qo'shiqlari bilan xalqimizni qalbidan joy egallab kelayotgan iste'dodli ijodkorlardan biri Umar Shamsiyev ham dasturimizga keladilar. Boplabsiz. Yana menga ish qoldirmabsiz. Oqibat ana shunday bo'ladi. Rahmat. Bizni hurmat qilgan yana bir insonimiz bugun dasturimizga tashrif buyuradilar. Samarqanddan keladilar. Oldingi safar kelasi hafta kelasiz degan edim, lekin oqibatlilarda baribir kelasi haftani kutib o'tiramanmi deb mana shu haftada yana bir bor kelishni niyat qilgan ekanlar. Bugun keladilar. Ya'ni Samarqanddan keladigan oshpazimiz Amirjon Rashidov ham bugun dasturimizda mehmon bo'ladilar va ular mezbonlar o'zi. Bugun shirin nonushtani tanlab berarkan. Aslida bizning oqibatimiz ham ularni studiyamizga chorlaydi. Xush keladilar. Oldinda demak qiziq jarayonlar bor. Ayni damda esa biz oqibatli muxlislarimizga qo'ng'iroq qilamiz. Marhamat. Ertalabdan bizga yo'llangan chiroyli tilaklar bor, tabriklar bor. Ular orasida demak 53-58 raqam egasidan ham samarqandlik qadrdonimiz ekanlar. Ko'rsatuvni juda ham chiroyli olib borasizlar. Samimiy suhbatlar, elimiz ardog'idagi ijodkorlar bilan birgalikda sizning ham suhbatlaringiz juda yoqadi, debdilar boshlovchilarga qaratilgan. Menimcha chiroyli so'zlar bo'lsa kerak. 53-58 raqam egasiga qo'ng'iroq qilaman. Samarqandlik qadrdonimiz. Samarqandligi. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanali omon-omon dasturidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Raqamlar qoldirilgan ekan, ko'rsatuvimiz haqida iliq fikrlar. Baxtli qo'ng'iroq sohibiga ham aylandingiz. Juda ham baxtli, omadli inson ekansiz. Hamisha sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Sohib opajon, endi keling, kimlarga salom tabriklarni yo'llab qo'yamiz. Ertalabdan bir xursand qilaylik yaqinlarni. Rahmat.
bütün beni tanıyınca Uzbekistan ahlige, begonalarım, dostlarım ya, hammasi yakınlarım ya, farzandlarım hammasi salom bo'laman. Hammalari baxtingizga omon bo'lsin. Siz ham sog'-salomat bo'ling. Sizlarga ham rahmat, sizlarga ham salom, ko'p yashanglar. Katta rahmat, Sohib opajon, umringiz uzoq bo'lsin. Sizga ham chiroyli kun tilaymiz, yaxshi insonlar hamrohligini tilaymiz. Dasturni ko'rishda davom etasiz, a? Ha, borlaringizga shukr, yaxshi, xudoga shukr. Katta rahmat. Ha, rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Borlaringizga shukr, rahmat. Sizni ham boringizga shukr, rahmat. Rahmat. Abadik insonimiz Surxondaryo viloyati Denov tumanidan Yo'rchi mahallasidan ekanlar. 14-32 raqami egasi ularga bog'lanyapman. Raqamlarni terdim va Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Onajon yaxshimisiz? Uzumisiz? Yaxshi, o'zlaring yaxshimi? Rahmat, rahmat. Mening yurtim telekanali Omon-omon ko'rsatuvidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Ha, ha. Ha, ha, kutganmidingiz ona? Albatta. Labay. Kutganmidingiz ona? Yo, yo'lga edim. Ha, yo'ldamisiz hozir? Onajon, qani salom va tabriklarni menimcha to'plab qo'ygansiz. Bekorga raqam qoldirmagan bo'lsangiz kerak. Kimlarga salom va tabriklarni yo'llaysiz, marhamat? Avvalambor sizlarga bo'lam. Katta rahmat. Bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni yuklaganlaringiz uchun katta rahmat. Rahmat. Sizni unutib bo'ladimi? Bolalarimga salom. Ha. Opa singlimga salom. Og'aynilarga salom. Qo'ni qo'shnilarga salom. Hammaga salom yo'llayman. Tinch bo'linglar, bolalarim sog' bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Biz ham bolalaringiz qatoridamiz, onajon. To'g'rimi? Umidaxon xursand bo'lib ketyaptilar niyatlaringizdan. Bo'lmasam-chi. Rahmat. Katta rahmat. Onajon, suhbatlashib xursand bo'ldik. Rahmat. Hamma O'zbekistonniki bolalar sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Hammasi meni bolam. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Rahmat onajon, salomat bo'ling. Yo'lingiz bexatar bo'lsin, xo'pmi? Mayli, sog' bo'ling. Keling, aynalib bolajonim. Xo'p bo'ladi, albatta. Siz chaqirasiz, biz bormaymizmi? Boramiz albatta. Sizga qo'ng'iroq qilamiz. Xo'pmi, Surxondaryoga borsak? Mayli. Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Demak, 3-chi baxtli qo'ng'iroq egasiga bog'lanyapman. Juda ham chiroyli tilaklar qoldiribdilar. Omon-omon dastur ijodkorlari, sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Ayniqsa omonmisiz degan so'zingizga oshiqmiz deyilibdi. 83-88 raqam egasiga bog'lanyapman. Hozir. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omonmisiz siz ham? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. Mening yurtim telekanali Omon-omon dasturidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Juda ham chiroyli SMS'lar qoldirilgan ekan. Dasturimizga yo'llangan chiroyli tilaklardan xursand bo'ldik. Endi tanishsak, qayerda istiqomat qilasiz? Ismingiz? Toshkent shahrida istiqomat qilamiz. Ismim Shahlo. Shahlo ismlari. Dasturni ko'rib boryapsizmi o'zi? Ha, tomosha qilib boramiz. Rahmat. Katta rahmat. Chiroyli tilaklar bo'lsa kerak, menimcha tabriklar bo'lsa kerak. Eshitamiz endi Shahlo opa. Ha, noyabr oyida juda ham ko'p deydi tug'ilgan kunni qo'shganlar. Oho. Shu jumladan oyjonim, qaynona oyjonim tug'ilgan kunlari. Bunga alohida tabriklar kerak, Shahlo opa, boshlang. Ha. Ularga uzoq umr tilayman, sog' bo'lsinlar. Ilohim nevaralarni rohatini ko'rsinlar. Ilohim. Adajonim bilan qo'sha qarib uzoq umr ko'rsin. Aytganingiz kelsin. Tabriklaymiz. Rahmat sizlarga ham kattakon ko'rsatuvingizga omad, ishlariga rivoj. Katta rahmat sizga Shahlo. Salomat bo'ling Shahlo opa. Barcha muxlislarimizga sog'lik omonlik tilaymiz. Bugungi sanada tavallud topgan barcha yurtdoshlarimizga chin dildan muborakbod etamiz. Qaysidir ma'noda bugungi keladigan ijodkorlarimizni o'ziga xos suhbatlari, chiroyli qo'shiqlari siz uchun sovg'a bo'ladi. Birinchi sovg'amiz ham bor, yo birinchi sovg'a o'zimiz. Ikkinchi sovg'a desak ham bo'lar ekan, ya'ni bir sahifamiz bor. Biz tomonga bir qarab qo'y sahifasi. Mana shu sahifani sovg'a qilamiz ularga. Albatta, albatta muxlislarimiz ham biz tomonga qarab qo'yishadi. Marhamat.
Azizlar tomosha qilayotganingiz bu omon-omon efirda, studiyada hali hamon Umidaxon hamda Bosxon. Oho! Amirjon. Shoir bo'lib ketingi, qarang, rang-baranglikni qarang, chiroyliligini. Qoyil, qoyil. Buni o'zingiz to'g'radingizmi? Amirjon to'g'radilar. Amirjon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shohjahon restoranini mohir oshpazi, Qo'ligul oshpazi Amirjon Rashidov. Assalomu alaykum. Oqibatli oshpazi degan ta'rifni ham qo'shib qo'yamiz. Negaligini ayting. Yaqindagina va'da berib ketgandilar. Kelaman yana qaytib Samarqanddan bo'lsa ham bir haftadan keyin kelaman degandilar, lekin oqibatli qarang, bir haftadan kutib o'tiramanmi dedilar-da, 2 kunda keldilar yana. Boringizga shukr. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Salomatlik yo'rishdi. Rahmat, salomat. Uydagilar. Faqat o'zingiz kelaverasizmi? Biz yana taklif qilaym, bir boraylik. Albatta kelinglar. Yo, nimaga unday qilyapsizlar bilasizmi? Chunki siz borsangiz yo'qqa qimmatga tushib ketadilar. Chunki o'zim kelib bitta taom bilan shu bostonni to'ydirib keta qolay deb kelyapman. Pul so'ramaymiz sizdan-ye. Borsak, labbaykajon deb kutib olsangiz bo'ldi. Joni sog' bo'lsin akajon. Xo'p, bo'ldi. Salomat bo'l. Xo'sh, bugun nima yeymiz? Bugun arabcha taom yeymiz. Ko'rdingiz, faqat yeyishdan gapiradi-da bu yigit. Nima qilamiz endi? Shunday nozu ne'matlar tayyor tursa, yeyish kerak buni. Nima qilish kerak boshqa? Arabcha taom deysiz. Arabcha taom. Nima kerak bo'ladi buning uchun? Arabcha taomimizga mol go'shti kerak, qizil piyoz, pomidor, cherry va brinza kerak. Va brinza kerak bo'ladi. Demak, menimcha o'sha nozik ta'm beradigan mahsulot bu brinza bo'lsa kerak. Brinza. Oxirida qo'shiladigan bu brinza. Yaxshi, yaxshi. Buning uchun mehr ham kerak bo'ladi. Albatta. Mehr kam bo'lsa mendan so'raysiz. Odamidan so'raysiz-da, agar shu yigitdan so'rasangiz. To'g'risi, mehr ko'p menda. Haqiqat. Ishni boshlang. Amirjon, ishni boshlashingiz mumkin. Biz esa hozir mehmonxonaga yo'l olamiz. Demak, ilk mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Behzod Muhammadkarimov. Diqqat qilasiz. Aziz muxlislarimiz, vaqtning unumli bo'lishi unga qanday qarashga bog'liq deyishadi. Har bir lahzadan yaxshi hikmat izlab yashasak, albatta bizga ham yaxshiliklar ro'baro keladi. Biz mehmonxonadamiz va kutilgan mehmonimiz tashrif buyurdilar. Ularni siz yaxshi taniysiz, yaxshi ko'rasiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, aktyor, dublyaj aktyori Behzod Muhammadkarimov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Sizni har kuni tomoshabinlar, muxlislar ovozingizni eshitadi, o'zingizni ko'rishadi. Mana bugun mana omon-omon deb mehmonsiz. Bundan xursandmiz. Albatta. Hozir ham mana obrazdalar. Hozir ham obrazdasiz albatta, Umidaxon. Menimcha yangi film uchun tayyorgarlik. Hozir bu mana soqol masalasi bo'ladigan bo'lsa, hozir yangi loyiha Jahongir Ahmedov Bahodir Yalang To'sh degan bir tarixiy filmga ishga tushgan. Shu endi qo'ymadi. Endi misol uchun biz bir kun rol o'ynaymiz, bir kun bir rol o'ynaymiz. Soqol yopishtiraylik desam, yo'q dedi. Tabiiy bo'lish kerak bizada. Deb qo'ymadi, shunga hozir tayyorgarchilik bo'lib turibdi. Endi syomkalarni ham boshlab qo'ydik. Xudo xohlasa yaxshi film chiqadi. Tarixiy? Tarixiy film. Demak, bir nechta ijodiy hamkorlikdan voz kechib, chunki baribir soqolni olmaysiz. Shunaqiga to'g'ri keldi. Shunga to'g'ri keldi. Unga qadam bosdingiz. U nima haqida tomoshabinlar nima kutish kerak? Nimani his qilishadi u kinoni ko'rib? Endi bu film yoki serial? Yo, film. Davlat filmi, tarixiy film. U filmda Buxoro hokimini menga berishdi. Endi lekin men o'zim Jahongir ijodini hurmat qilaman. Qolaversa ssenariy menga yoqdi. Rol ani nima deydi? Bizda bizning aktyorlarda yuki bor degan narsa bor. O'sha yuki bor degan o'sha tushunchaga to'g'ri kelgani uchun, demak, mash filmda o'ynashim kerak dedim. Endi mana bir yarim oydan bir shu harakatdamiz. Yaxshi. Bir savol bermoqchi edim. Baribir aktyorsiz, har xil obrazlarni gavdalantirasiz, har xil xarakterdagi. O'sha bir xil paytda ba'zi bir daromaddan, ba'zi bir ishdan voz kechish kerak va aktyor sifatida qaysidir obrazni gavdalantirish uchun vazningizdanmi yoki sochingizdanmi yoki qaysidir nimadirdan voz kechgan holatingiz bo'lganmi ekstaki? Ya'ni katta vazn to'plash kerakdir balki. Bo'lgan, bu bizda doim bo'lib turadigan narsa. Mana hozir men misol uchun soqol qo'yib yuraman.
deylik. Misol uchun qaysi obrazda kunlar filmida ikkinchi talqini o'tgan kunlar filmini o'sha ikkinchi talqinda yaqinda qaysidir kanalda ham qo'yilibdi. Men endi ke vazn olvorgan edim. O'sha vaqtda. O'sha paytda. De keyin rahmatli Melis aka Abzalov ajoyib rejissyorimiz meni o'zi 10 yil oldin menga aytgan edi. Taklif qilganlar 10 yil oldin. 10 yil oldin. Qoyil. Demak 10 yil oldin bo'lsa, men 34 yoshimda o'ynagan bo'lsam, 24 yoshimda aytgan ekanlar. Mashi Otabekki roliga tayyorlanib yur, qayta-qayta o'qib chiq. Mana degan edilar-da. Xo'p, xo'p deb qo'yuvdim endi. Yuzaki qaragansiz-da? Yuzaki qaragandim. Chunki endi film bor-ku. Endi ikkinchi marta qaytib olinmasa kerak, o'ylaganman-da. Shu 10 yil davomida endi shu harakatlarni qilib oxiri shunga erishibdilar-da olishga. 10 yildan keyin ham meni chaqirdilar-da nimaga? O'sha aytilgan va'daga oqibatga vafo qilib. Shu vafo qilibmi yoki balki sizdan boshqa odamni ko'ra olmaganliklar ko'rmaganmilar, bilmadim. Keyin keldim. Endi ozgina syomkalardan damroqda edim. Sal shu vez olvorgan ekanman-da, vazn olvorgan ekanman. Keyin xullas sizni ko'rgan inson Otabek demaydi-da. Ha, demasdi. Baribir chaqirdilar. Bordim endi, mayli endi. Ustoz hurmati. Ha, ustoz hurmati borib shu kino foto, keyin kino sinoviga borib qatnashdim-da. Shu bilan men endi 100% o'ylayapmanki, men o'tmayman. Chunki men o'zim ko'rmayapman-da. Bu odam aytdilar-ki, sen o'ynaysan, o'tding. Endi vez tasha, ya'ni vazn tasha. Keyin nahotki men o'tdim, chunki o'zim ishonmayapman, chunki o'zim ko'rmayapman-da. Keyin o'zidim Melis aka shu ikkinchi marta olish shartmikan, duomanda o'sha boshida. Keyin Melis aka aytibdilar-ki, bu asar shunaqa asarki, buni qayta-qayta bunga yondashiladi. Misol uchun Shakespeare Gamletini qancha-qancha filmlaryu, qayta-qayta spektakllaryu bor. Haligacha. Ha, haligacha. Bu shunaqa asar dedilar. Keyin bunda o'ylab qarasam, haqiqatda to'g'ri. Keyin endi men qanaq qilib men yoshim 34 da. Uni yoshi 24 da bo'lgan qahramonni desam, u paytda unga ham gap topib berdilar. U paytda odamlar vaqtli ulg'aygan. Dotlar-da. Ya'ni u shu Orenburglargacha borib kelgan, Shamay deyilgan endi kitobda, o'sha Orenburglargacha borib kelgan. O'zi ani tijoratni o'sha boshida bo'lib, senga bu yosh bola bo'ladimi? Duotiladi. Unga ham keyin tan berdim-da. Endi men qanaqa desam, xullas chorasini topolmadingiz. Senga mo'ylov qo'yuvdik. Qanaqaga Abdulla Qodiriyga o'xshab qolding. Abdulla Qodiriy u o'zi Otabek bo'lgan. Agar bir narsa bo'ladigan bo'lsa, o'zim o'ynardim degan fikrlar ham bor. Fikrlar ham bo'lgan. Deb shu bilan xullas menga hech narsa qoldirmadilar. Keyin mana sportchilarimiz vazn tashiydi-yu, kerakli musobaqalarga. Xuddi o'shanaqa kirishganman. Endi yeydigan ovqatimni 3 baravarga kamaytirdim. 3 baravar. 3 baravarga.
harakatimni 3 barobarga ko'paytirdim. O'sha anaqa syomkada gasinchada yashasak, gasinchani 1-chi etajdan 4-chi etajgacha qayta-qayta chiqishar. Qayta-qayta yugurardim. Yugurardim. To'g'risini aytsam, oson bo'lmas ekan, silla qurib qolar ekan. Boshlar aylanib bu sillasi qurigan Otabek bo'lib chiqmadingizmi? Yo'q, endi bu syomkagacha. Gacha. Keyin uyga kelganimda turmush o'rtog'im ham bunday qarab, faqat suyagingiz qolibdi degani esimda bor. Qancha vazn tashlangansiz? 15 kunda 20 kilo tashladim. Va qoyil ekan. Bu rekord bo'lsa kerak, to'g'risi. Bu rekord. 15 kunda 20 kg. 15 kunda 20 kg. Voy. Va chunki mening mazalarim qochib qolgan. A mana sizga lifehack, yana nima qilasiz? Chunki shu kerak edi-da. Chunki rejissyor sizni ham ishtiyoqingiz borligi uchun astoydil bajargansiz. Endi kimsan Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlaridagi Otabek nasib turibdi de. Vazn nima bo'libdi? Nima bu harakat? U shunga harakat qilinmaydimi? To'g'ri. Va u Melsaga aytganlar-da, hozir semirib ketibsan. Olsang, yuzing sal nima deydi? Shalpillab qoladi-da? Yo'q. Ruschasiga aytganda, vrazitilniroq bo'ladi deganlar-da. Ya'ni ko'zlaring ochiladi. Xullas sal. Ko'zlaring ko'rinadi. Yuzing sal kirtayadi bo'ladi deganlar-da. Endi men albatta bu u misol uchun Xudoga behad shukr deyman. Men misol uchun ayniqsa o'zbek aktyori orzu qilgan rolni nasib qilgan. U u narsaga endi jiddiy qaramasa bo'lmaydi-yu. Masalan, Amir Temur bo'ladimi? Otabek bo'ladimi? Alisher Navoiy bo'ladimi? Ularga jiddiy yondashilmasa, unda nima qilib yuramiz? Juda xorg'in ko'rinasiz. Uxlay olmadingizmi? Tobim yo'q. Xudo saqlasin. Qayeringiz og'riydir? Bilmayman. Nega bilmaysiz? Qulingizni oling. Nega olay? Mendan hazar lozim. Sizdan hazar qilmayman. Zaynabdan-chi? Buni mendan ham siz yaxshi bilasiz. Baxtli aktyorsiz, deysiz. Shunday hisoblayman. Barcha aktyorlar orzu qiladigan, hech bo'lmasa mana shuni ijro qilay degan juda ko'p obrazlarni, juda ko'p qahramonlarni ijro qilgansiz. Mana katta baxt. Inkor qilmayman gapingizni. Bu katta baxt. Omadli aktyorman, chunki endi omadli deyman, shu goda motor uchun qolishadi bir xillar. Bittasi menga telefon qilib, siz faqat hali o'zingizni maqtadingiz, men omadim kelib, omadliman, omadim kelib anaqani o'ynadim. Endi qaysi rolda endi? Nasib bor. Duosiz. Men duoma men omadim kelgani uchun duoman-ku. Nimasi u nokamtarlik. U misol uchun men zo'rligim uchun dunyoman-ku. To'g'ri. Meni omadim kelib qoldi. O'sha paytda misol uchun o'sha rolga nechta da'vogar bor. Bu da'vogarlik yetarli. Bizda misol uchun aktyorlar yetarli. Yaxshi aktyorlar yetarli. Kimgadir shu nasib qiladi. Omad kelib, misol uchun munosiblari yetarlidi o'sha rolga. Misol uchun men bitta men emas. Ha, yetarli. Endi shu menda to'xtab qolishdi, meni omadim kelib. Buni nimasi haliga maqtanish yoki nokamtarlik deyapti. Endi yana bitta tomoni bor. O'ta kamtarlik ham manmanlikka kiradi. Ha. Misol uchun. Oshirib olish kerak emas. Men misol uchun u masalada o'zimni fikrim bor. Endi ularni
o'zini fikri, men qanday qabul qilish. Men buni tushuntirib qo'ydim. Bir tomondan. Qodirxon serialda sizni ko'ryapmiz va bu serialda bosh qahramon rolini o'ynayapsiz, juda ham oqibatli inson rolini. Qahramoningizga qay darajada o'xshaysiz? To'g'risini aytsam, shu qahramonimga o'xshashga harakat qilib yuribman. O'zi aslida. Undan o'rnak olib, undan o'rnak olib, o'sha qahramonimga o'xshashga harakat qilib yuribman. Endi ko'p farqingiz yo'qmi? Buni ham men tashqaridangina baho berish mumkin-da. Aslida, lekin o'sha qahramonimga o'xshashga harakat, o'shanga munosib bo'lishga harakat. Bu nima deydi? Odam aktyorlarda shunaqa bir tomoni masalasi borki, bir rolni o'ynab qo'ygandan keyin o'shanga munosib bo'lib yurish kerak bo'lib qoladi hayotda ham. To'g'ri. Misol uchun ko'rgan odam, anu aslida mana bunaqa ekan-u degan fikr uyg'otmaslikka harakat qilib qolar ekan-da aktyor. O'g'ri bo'libsiz-da. Kerak bo'ladi, olib qo'y. Bo'ldan xarajati kerak bo'ladi. Mayli, rahmat. Yoki yana bu muammom bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa xijolat bo'lmasdan shartta telefon qiling, xo'pmi? Xo'p, tog'a. O'zi jiyanim yaxshimi? Obid? Yaxshi, rahmat. Hammasi yaxshi, xavotir olmang. Yaxshi. Mayli, uydagilarga salom aytib qo'ying. Bo'pti, bo'pti. Bolalarni olib qo'y. Xo'p, mayli. Kelib turing uyga, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi, xo'p. Bo'pti, bo'pti. Salomat bo'l. Bir narsa qiziq, Qodirxonning yakuni qanaqa bo'ladi? O'zingizga siz bo'lasizmi oxirigacha? O'sha yaxshi inson oxirigacha davomiy bo'ladimi yoki o'rtada paq etib yo'q bo'lib qolishi mumkinmi? Qanaqa bo'ladi? Endi shu bu savolni yangi obrazdan keyin? Yo'q, shu savolni ko'p so'rashadi. Hammaga qiziqda. Men meni o'zimga ham qiziq. Nima bo'lar ekan oxiri? Bormanmi yoki yo'qmi? O'zingiz ham bilmaysiz-a, demak ssenariy yakunlanmaganmi yoki sizga? Hozir endi misol uchun men bu tarixiy filmga majbur bo'lib soqol qo'yganimdan keyin ozgina ssenariyni o'zgartirib ozgina siz Dubayga yuborishdi. Dubayga jo'natib olishadi yo'q. Endi ko'rasizlar. Ozgina o'zgartirishga to'g'ri keldi. O'zgartirish kiritishga. Nimaga u birdaniga soqol qo'yib yubordi? Men shu oldindan sirni ochib qo'yaman, balkim mumkin emasdir bu narsa. Endi yo'q, endi mana shunaqa masalalar ham. Endi bu sirni oxirigacha oching, deydi demak istaydi. Serial. Endi bu bir voqealar rivoji o'zgartirishi mumkin. Voqealar rivoji, aktyorlar o'zgarib turishi mumkin. Endi bu yillar davomida davom etib kelyapti-ku. Shunaqa bo'lgandan keyin endi har xil o'zgarishlar kutilmagan bo'lib turadi-da. O'sha avvalgidek qabul qilishyaptimi yana muxlislari? Ko'p sonlimi? To'g'risini aytsam, bilmayman. Har bir sizga fikrlar bildirishadi ko'cha-kuyda muxlislar. Yaqinlaringiz davomi bo'lmasa bo'lardi degan fikrlar qanaqa? Misol uchun bitta o'yinga kirishib qolganman internet hozir hozirgi til bilan aytganda-da. Internet hali o'yinlarga kirishib qolgan odam uni bog'lanib qoladi-yu. Bu serialga ham boshidan ko'rib qolgan odam bog'lanib qoladi. Endi yangi tomoshabinlarga qo'shilyaptimi yo'qmi bilmadim, lekin eskilari hali o'sha. Hali ham o'sha, chunki to'g'risini aytsam, o'zim ham hayron bo'lib qolaman. Tushunmayman. Qancha filmlar, seriallarda o'zim endi ishtirok etaman-da, aynan Qodirxon to'g'risida ko'p gap bo'ladi. Yaqinda telefilmni yangi filmida serialida syomka qilib yurimizdi Oqtoshda. I haligi bir ayol kelib Qodirxon haqida gapirib qoldi. Ha, bo'yapti, bo'yapti. Bo'yapti, bo'yapti dedim-da, mana hozir yangi loyiha ustida mana shu yerda ishlayapmiz. Bu yerda mana suratga olamiz, yangi film desa. Yo'q, menga faqat
o'sha yoqadi. Endi tomoshabin oliy hakam biz nima deymiz? Hech qachon qilinayotgan filmni oldindan yaxshi bo'ladi yoki yomon bo'ladi deb bo'lmas edi. Ilgardan men bilardim bu narsani. Chunki juda bir ishongan zo'r deb o'ylagan ssenariyiz boshqacha bo'lib chiqadi. Boshqacha bo'lib chiqadi. Filmda muvaffaqiyat qozonmaydi. Mensimagan narsangiz shov-shuv bo'lib ketib qoladi. Demak, Qodirxonga unchalik ahamiyat bermagansiz va unchalik muvaffaqiyat qozonadi deb o'ylamagansiz. Yo'q, men endi ungacha ham qancha ish qilgan bo'lsam, men o'rtacha oddiy loyiha deb o'ylagansiz. Oddiy loyiha deb qabul qilgan edim. Keyin birdaniga mana boshqa hisob ketdi, reyting bo'yicha birinchi o'rinda bo'lib ketdi. O'zim ham tushunmay qoldim nima ekan. Ismingiz ham o'zgarib qoldi. Nafaqat men prodyuser ham, rejissyor ham, boshqa aktyor aktrisalar ham hamma hayron. Chunki hamma endi shu oddiy o'rta miyona ish deb qabul qilib, endi har kungi qilayotgan ishimiz degan ma'noda nima qilganda, yondashganda. Shunaqa bo'lib ketib qoldi. Endi albatta bu quvonchli hol. Kutilmagan nima deydi quvonchli hol va hammaga ham ijodkor uchun kerak bu muxlislarni e'tibori. Misol uchun boshqa film seriallarda rolim o'zimga kuchliroq, yukliroq tuyulgan rollarim bordi. Endi bu endi umuman film ketdi shekilli. Shu paytgacha meni ko'rgan odam endi elchin deyurardi. Shaytanatdan. Oxirgi paytda endi Qodirxonga aylandik. Qodirxonga aylanib qoldim. Shuni aytyapman. Qodirxonga o'zgartiribdi yana. O'sha elchindan beri 20 yildan oshib ketgan bo'lsa, boshqasi qo'yilmaganda. Boshqasi bo'lmagan edi. Bosmagan edi. Demak, tomoshabinlar sizni chinakamga ko'ra olishdi. Sizga katta rahmat, Bekzod aka, bugungi samimiyat uchun va biz bilan mana shunaqa chiroyli ma'lumotlarni bo'lishganingiz uchun, vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Taklifingiz uchun rahmat. Yana bir bor Bekzod aka, rahmat. Azizlar, biz esa dasturimizni Balimania sahifasi bilan davom ettiramiz. Ko'ramiz. Balimania. Kino va yulduzlar olamiga bag'ishlangan Balimania e'tiboringiz markazida. Katrina Kaif. Bollivudning eng mashhur yulduzlaridan biri. Aktrisa, aktyor Vicky Kaushal bilan turmush qurgach, karyerasi biroz sustlashdi. Odatda Katrina 1 yilda 3-4 loyihada ishlar edi. 2021-yil, 2022-yillarda esa bor yo'g'i bittadan kartinalarda suratga tushdi. Noyabrning 1 haftasi taqdim etilgan Go'shakdagi arvoh komediyasida Katrina Kaif bosh rolni ijro etdi. Film rejissori Gurmit Singh, prodyuserlar Farhan Akhtar hamda Ritesh Sidvani. Filmda Katrina Kaif bilan birga Jeki Shroff, Ishan Khattar, Siddharth Chaturvedi, Kuldeep Kushwala kabi aktyorlar ishlagan. Kutamiz. Go'shakdagi arvoh qanchalik tabassumlarga sabab bo'lar ekan. Pest control nahi chahiye. Is costume ka kuch karna padega. Go Alex pe bhej de. Kali teri gutt te paranda tera lalani. Kali teri gutt te paranda tera lalani. Rupati ye rani. Dali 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 dali. Rupati ye rani ye paranda no sabani. हम तो पैसे कमा रहे हैं इससे, तुम्हें क्या मिलेगा इस पार्टनरशिप से? Noyabrning ilk haftasida hind kino muxlislarini yana bir qaynoq premyera kutmoqda. Rejissyor Madhukuti Xavierning Milli kartinasida bosh rolni Janvi Kapur ijro etdi.
Shu o'rinda ushbu kartina Malayam kinojotkorlari tomonidan suratga olingan Helen filmining remake ekanligini aytib o'tish kerak. Ushbu loyihani hind tilida qayta suratga olish huquqini 2000 kartinasida ko'rasiz. Amitabh Bachchan, Anukam Khar hamda Boman Irani Bollywoodning bir guruh keksalari. Ha, ular bitta filmda suratga tushdi. Unchayi deb nomlangan melodramada uchchalasi ham bosh qahramon, uchchalasi ham sevimli qiyofalar. Film rejissori Suraj Bajratyanning o'zi bu aktyorlarga muxlis ekanligini yashirmaydi. Filmda uch mushketyor bilan birga Parineeti Chopra, Nena Gupta, Nafisa Ali, Danni Dengzopa kabi aktyorlar ansambli ham suratga tushgan. Kartinani suratga olish ishlari 2021-yilning oktyabrida Parineeti, Anupam Kher va Boman Irani bilan boshlangan edi. Amitabh Bachchan ularning safiga o'tgan yilning dekabrida qo'shildi. Suratga olish ishlari Nepalning xushmanzara joylarida, ham Dehli, Kargil, Uttar Pradesh, Mumbai kabi Hindistonning mashhur shaharlarida bo'lib o'tdi. Shuningdek, Lukla va Katmandu aeroportlarida ham filmning ma'lum sahnalari olindi. Unchayi joriy yilning 11 noyabrda katta ekranlarga chiqishi ma'lum qilindi. Aziz muxlislarimiz, oqibatli qadrdonlarimiz, oqibatli onalarimiz, oqibatli otalarimiz, hamma-hammangizga kun xayrli taassurotlarini ulasin va sizga ham oqibatli bo'lgan omon-omon dastur ijodkorlari hali ham ish o'rnidalar va biz oqibatli oshpazimizga juda ham chiroyli taomni ko'ryapmiz. Bunday iste'dod bo'ladimi? Qayerdan olgan? Shunaqa iste'dodni qarang. Oh, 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 oh. Mana taomni go'zalligini qarang. Meni ye. Voy. Qanaqa tikilaman? Tiling go'zalligiga. U aytyapti hozir, meni ye. Men oshqozonga tushmoqchiman, deyapti. Ha, ye. Arabcha taom, ha? Atalib Dubayga borib, o'zim o'rganib kelganman. Rostdan. Ayqo'rlik. Tasanno, ana. O'z ishining ustasi bo'lish uchun masofa, vaqt, hamma narsaning, demak, ba'zan ahamiyati bo'lmaydi, chunki unga alohida vaqt ajratish kerak. Masofalar ham kor qilmaydi, to'g'rimi? Albatta. Uchyapman Dubayga. Mana bu seli. Sel bor-ku, sel. Suv, ya'ni juda shirin. Qoyil, go'shti ham juda maydalab to'g'rabsiz, keyin xil-xil bo'lib pishibdi. Qo'shiq aytyapsizmi debman-e? Yo'q. Yomg'ir yog'di, maydalab deb qolsangiz. Juda ham chiroyli. Zo'r, zo'r, zo'r. Mazasi o'zidan ham go'zal ekan. Haqiqatda tushirin. Amirjon, qo'l ko'zingizni ko'rmasin. Qo'yichi bostixon. Obdon yeyish kerak. Ha, Samarqand nonlari bilan birgalikda. Amirjon, qo'l ko'zingizni dard ko'rmasin. Ishoralarim tushundingiz, ha? Tushundim, tushundim. Amirjonni Samarqandga jo'natamiz. Aha. Muxlislarimiz xashpash ko'rib turishadi. Undan oldin esa, ha, paqqos tushirishimiz kerakmi? Xashpash degan. Undan oldin esa bir Amirjonni dodajonlari, bizni ashaddiy muxlisimiz ekanlar. Ismlari nima edi? Mubin. Mubin? Bobo. Ha, Mubin. Mubin bobo. Mubin bobo otajonimizga alangali salom. Toshkentdan Samarqandga salom yo'llab qo'ying siz ham. Xotirjam bo'lishsin, shu yerda ekanligingizni his qilsin. Ha, bobo, yaxshi yetib keldik. Taom yoqdi. Taom yoqdi. Mana hammasi yaxshi. Hozir yetib boraman. Hozir yetib boraman. Omonomondan chiqib to'g'ri uyga boradilar. Rahmat, boringizga shukr. Qo'l ko'zingizni dard ko'rmasiz, sizni yana kutamiz. Xo'pmi? Tez-tez mana shu studiyada sizni ko'rishni istaymiz. Eson-omon yetib oling. Rahmat. Haydashni boshladim. Ruxsat. Xashpashga navbat beraylik. Xashpash, ko'ringlar, biz yeb turamiz. Birgalikda ko'ramiz. Marhamat.
Azizlar, barcha barchangizga a'lo kayfiyat hamroh bo'lsin. Yoxud kayfiyatingiz biroz tushkun yo nimadandir o'ylanayotgan bo'lsangiz, aslo bunday holatga yo'l qo'ymang. Chunki hayotda har qanday vaziyat bo'lishi mumkin. Muhimi undan uddaburon va o'ziga ishongan insonlargina chiqib keta oladi. Va bizning muxlislarimiz ana shunday ta'rifga munosib insonlar. Va kayfiyatingiz ozgina tushgan bo'lsa, hozir lekin ko'tarish niyatidamiz. Albatta, chunki navbatdagi mehmonimiz, kutilgan mehmonimiz sizning kayfiyatingizga kayfiyat qo'shadilar. Estrada xonandasi samimiy ijodkor, oqibatli ijodkor desak ham bo'ladi. Umar Shamsiya. Avvalambor assalomu alaykum. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Tomoshabinlarga salom, alangali salom deymiz hammaga. Yaxshi kayfiyat. Rahmat. Assalomu alaykum sizga ham. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ko'rmay qoldingiz. Ko'rdingiz, tezlashib ketganlar siz. Nega bunaqa tez. Yugur yur. Hayot tezlashib ketdi-ku. Telegram. Telegram platformasida shunday anaqasi bor, ya'ni funksiyasi bor. Tezlashtiradi. Tezlashtiradi. 2x bor-ku, o'shani yoqib olganmi? Yoqib qoldim hozir. Shunaqa. Tez. Uyda ham shunaqamisiz? Umar aka, tez bolaxon, onajon. Ketdik. Bolam, ketdik bog'chaga, maktabga. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi-da. Bugungi tig'iz vaziyat shunga sababchi. Ha, bugun shunaqa bo'lib qoldi-da, hammasi ulgurishimiz kerak shunga. O'zi aslida unaqa emasmisiz? Yo, unaqa emasman. Yo, xotirjamman. Xotirjam bemalol. Oldingi safar suyanib gaplashgandilar. Tayyor turdilar. Yaxshi, savollarimiz ko'p. Ularga bormoqchilar. Ha, savollarimiz ko'p. Yaxshi. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Bugun oqibat haqida gaplashyapmiz-da. Yigitlar oqibatliroq bo'ladi baribir qizlarga nisbatan, chunki ulfatchilik ko'pda yigitlarda, choyxona, bazmlar, to'y hasham ko'p. U hammamizga birdek taalluqli. Endi erkaklar baribir oqibatliroq bo'ladi, to'g'rimi? Sizda qanaqa bu holat? E'tibor bermang, o'zingiz. Ayollar ham, erkaklar ham o'zi oqibat oxir payt kamayib ketdi o'zi, bilasizlarmi? O'zi nimagadir qanaqadir bilmayman lekin. Nima sabab nimalarda ko'rinyapti shu? Endi bilmayman, hamma endi o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qolib, hamma o'zi shu tirichilik, mabayd yuradi, hamma o'zini Ishchikanda uni oldindagi oqibatlar ham kamayib ketdi-da. Endi oldin qanaqa edi? Bilmayman endi. Shu zamon qiyotimi, tezlashganligimi bilmayman. Hamma o'z bilan og'ir bo'lib qoldi-da. Nega insonlarni o'zini fikri, shaxsiy fikri, o'zini ichidagi mehri oqibati o'zi bilan uni kimdir kelib o'zgartirib qo'ya olmaydi. Siz o'zgardingizmi masalan zamonga qarab? Yo, men o'sha. Yo. Atal o'zgargan bo'lishi mumkin, lekin unaqa oqibat ma'nosida o'zgarmadingiz, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, oqibatli hammasi joyida. Demak, inson o'zini har doim idora qilishi. Yaqinlarimni, o'sha tanigan qarindoshlar, yaqinlarim bilan albatta oqibatliman. Hozirgi kunda ham davomli bo'lsa. Mana biz o'sha o'zimizni oqibatli sanaymiz. Ko'p do'stlarimizga yordam beramiz, harakat qilamiz. Siz ham bu borada yetakchisiz, juda ham samimiy insonsiz. Bunaqaligingizga ishonamiz. Lekin shuncha o'sha mehr oqibat ko'rsatishingizga qaramay, sizga pand bergan, oqibat borasida deymizmi, boshqa jarayonlarda shunaqa do'stlaringiz bormi, san'atda yoki hayotda? Endi hayot deb har narsa bo'ladi-yu, endi oqibatli. Endi baribir dilingiz og'riydi-ku, to'g'rimi? Ha, bo'lgan, bo'lgan, ular bo'lgan. Endi ularni endi hozir aytsam shart emas menimcha. Yo, aytish shart emas, o'sha shunaqa holatlar bo'lgan. Bo'lgan, bo'lgan. Masalan, ismini aytishingiz shart emas, qanaqa xafa qilishgansiz? Yo, endi ko'ng ortib qo'yishgan, o'sha dil ortib qo'ygan bir azmagan gap bilan. Ha. Unaqa qilmang endi. Bo'ladi-yu hayotda endi. Qaysi hamkasbingizni oqibatiga besh ketasiz, haqiqatda? San'at sohasida. San'at sohasida ko'pchilik ko'pchilik oqibatda endi bilmadim, hammani. Bu narsa otini ayta olmaymanda. O'zi qiyin-da, to'g'risi-da, to'g'risi. Bilmadim. Inson shu oqibatli, oqibat borasi, oqibatli. Sizni xabar oladi yoki oilasiga oqibatli, do'stlariga, hamkasblariga oqibatli. Kamda unaqalar baribir, kamda bilmadim baribir. Men uchun bilmadim endi. Hammani o'ziga yarasha anaqasi bor. Boy aytib o'tgandirdik, vaqt ham yo'q-da, hamma o'zi bilan ovora bo'lib qoladi. Endi Telegramlar orqali gaplashib turamiz. Siz o'zingizni 10 ballik tizimda eng yaqin oqibatli shu jigarlaringiz bo'lar ekan-da, baribir o'zingizni qarindosh, ota-ona, aka-ukalar, shu qarindosh eng oqibatli insonlar shular bo'lar ekan-da, baribir. Shu 10 ballik tizimda o'zingizga nechchi baho qo'ygan bo'lardingiz? Oqibatliligingizni. Ha, oqibatligingizga 10 ball mas'ul. Endi 10 ballik biz ham ishonmaymiz Umar aka. 7 ballmi? 7. Ayo, yaxshi natija bu. Yaxshi natija. Endi qisqacha savollarimiz bor, albatta. Ularga sizdan javob olmoqchimiz. Ha yoki yo'q deb javob berasiz. Pulsiz qolganmisiz? Ha. Ko'p marotabami? Yo'q. Izza qilishgan paytlari bo'lganmi? Yo'q. Ovqatni kuydirganmisiz? Ha. Nechta?
من کیچ بات داره. بیم از آقای تیگام سیس. آخر کنی. یا خارکن. یا. نه خب بگم. سزن کت پولیو چوچ شورش کنم. یا. نه با میگم. دیمی؟ کت ماسوی میاد چند بگم دی؟ ها میاد چند. پسوس خالیم پایت اینگیز ده. عائله چون یاکلر چون از اینگیز استم اگنش لرن خالش که مجبور بولیم سس. یا. مگن. صبر خیم. آها. کرکش لیک خالیم سس. کرکش لیک تو کورسات رو دخیم. لیکن خیلی اتاق مگن. اتاق مگن. موما. یا. یولیش سین آب کت میگن. یا یولم بوسین تنش بسون ساب که پلو همیم شون آب کت میگن. آها. عالدف کتیش کیم؟ کیم؟ سس نه. بگیر داشته. هایی. نیچمانو تو بده. مونیسی رزایی بابلن دویت کلیگیم بولر مدنیس. البته. بر یعنی ایمیج دو بر بالا چخته جاوا. او بلند چه؟ یوق. نگه. بلمدم. تصور کنم سیز نیم بین تو را. سنت زور و آواز لری عاشوره که اوز کنش ایمیج در. خزختیز میشه دکیم بالیه. خز. بلکه من درم. خزخ مادم یه تورس نیت زدم. سیز نخم. اش بعض برش سنت بلند علاقه دار بولب بعضن انسان سنت نیچه ده بولب. اولگرال مقاله سیز کیم ندار خاله خواز سرال مقاله سیز. آقابات سیز دب تعریف لش کن پایت داریم بولیم. یا با میگم. با میگن. هر کند قین وضعیت انگیز دخم کلیپ در حال سیز م. البته حرکت خلما. از هر دوام شما کلیپ در حالر. لیکن عصب بذار سجع خلما شویم آن لیکن. بذار سر بذار نکو سر و سران. سر و سران شما قبوله ده. هیچ اخلودن کلتا کی یم بس. اخلودن بس و ریمین ده یه گم. آه. آدم نیست. آدم نیست. آنچه پیاش پیت میزد. آها. باشی زارل گم. یارل گم باشی من ابتدی از گنجش ترم نخواهی. آها. بار. بالا لیزده لقبیز بگم. بگه. نم؟ تله. تله. تله بگه کن. یخش. رحمت رحمت. جواب لارو چی رحمت؟ دقت خلاصه سیکران ناز اخلاش میسیس. اشت. اگر بیاید اما سخن گسیز نه. سویدور دین جانم رخ مایلت که سورا بر
bir hala Sora sora yar sora Kelip gidişten kura Bey parvali kılmazdan Kel bir bar halim sora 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 yar sora Kelip gidişten kura Bey parvali kılmazdan Bir bar halim sora Rahmat. Katta rahmat. Qaysirman onda qarang, qo'shiqlar ham bugungi mavzuyimizga aloqador bo'ldi. Albatta, oqibatimiz bizni qilayotgan ishimizda, qilayotgan amallarimizda yuzaga chiqadi. Mana shu oqibatimizga ko'z tegmasin va o'z o'rnida oqibatni ko'rsatish uchun vaqtida yaqinlarimizdan hol ahvol ham so'rab turish kerak, faqat pul so'ramasdan. Ayollar shunaqa. Faqat pul so'ramasdan shu mehr oqibat ham so'rab turinglar, to'g'rimi? Hozircha ko'proq pul so'rayapsizlar-da shuning uchun. To'g'rimi, Maraka? Mavzudan uzoqlashmang, ketlashmang. Maraka, oqibatingizga ko'z tegmasin. Oqibat qilib bizni yonimizga keldingiz, shunaqa go'zal taronalarni ijro qildingiz, go'zal suhbat qurdik. Buning uchun sizga alohida rahmat. Suhbatlashib xursand bo'ldik. Kun endi boshlandi. Kun davomida sizga yaxshi insonlar, oqibatli insonlar hamroh bo'lsin. Rahmat, Katta rahmat sizga. Aziz muxlislarimiz, har bir kun bu hikmatga to'la. Uni o'qimog'imiz uchun, uni anglamog'imiz uchun ko'p narsa kerak emas. Shunchaki yuragimiz eshiklarini keng ochib, faqat unga ezguliklarni, yaxshiliklarni, yaxshi insonlarni kiritaylik. Ko'rsatuvimiz to'g'risidagi fikr va mulohazalaringizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizda yozib qoldirishingiz mumkin. Sizning fikringiz, sizning takliflaringiz biz uchun doimo muhim. Yana omon-omon tonglarda, omon-omon kunlarda, omon-omon ko'rsatuvda ko'rishguncha. Hayır. Salamat bo'ling.